Yangi tahrirdagi konstitutsiyada davlat atrof muhitni yaxshilash, tiklash va muhofaza qilish, ekologik muvozanatni saqlash bo'yicha choralarni amalga oshiradi. Fuqarolarning ekologik huquqlarini ta'minlash va atrof muhitga zararli ta'sir ko'rsatilishiga yo'l qo'ymaslik maqsadida shaharsozlik faoliyati sohasida jamoatchilik nazoratini amalga oshirish uchun shart-sharoitlar yaratadi degan norma mustahkamlanmoqda. Har kim qulay atrof muhitga, uning holati to'g'risidagi ishonchli axborotga ega bo'lish huquqiga egaligi belgilanmoqda. Aholimiz va kelajak avlod uchun ekologik toza hududni saqlab qolishning konstitutsiyaviy kafolatlari yaratilyapti. Buxoro pedagogika institutida oliy ta'lim, fan va innovatsiyalar vazirligi tashabbusi bilan tashkil etilgan respublika ilmiy amaliy anjumani ham ayni mavzuga bag'ishlandi. Anjuman avvalida so'nggi yillarda yurtimiz ekotizimini yaxshilash, xususan Orol bo'yi mintaqalarida ekologik vaziyatni barqarorlashtirish, yashil qalqonlar yaratish, hayvonot va o'simlik dunyosini himoya qilish borasida amalga oshirilgan ishlarga to'xtalib o'tildi va atrof muhit himoyasi yangi tahrirdagi konstitutsiyada alohida normalar bilan belgilab qo'yilayotgani ta'kidlandi. Shundan so'ng bevosita anjuman mavzusi doirasida tabiiy fanlarni o'qitishning dolzarb muammo va yechimlari muhokama qilindi. Konferensiyada nafaqat respublikamizdan balki Moskva davlat Lomonosov nomidagi Moskva davlat universitetidan ham professor o'qituvchilarimiz onlayn tarzda qatnashib, o'z fikr mulohazalari va o'z ma'ruzalari bilan qatnashib kelmoqdalar. Anjumanda ta'kidlanganidek, bugun insonlar salomatligi bilan bog'liq ko'pgina muammolar ekologik vaziyatning yomonlashuvi bilan uzviy ekanligi, xususan O'zbekistonning ayrim hududlarida tabiiy muhitning kasalliklar avj olishdagi ishtiroki tahlil qilindi. Biz bilamizki, bugungi kunda mana global iqlim o'zgarishlari sharoitida nafaqat Markaziy Osiyoda, respublikamizda ham aholi kasallanishi bilan bog'liq bir qator tafovutlar ko'zga tashlanadi. Ayniqsa, yurak-qon tomir tizimi, xavfli o'sma, yuqumli parazitar kasalliklarini birmuncha ortib borayotganligini guvohi bo'lishimiz mumkin. Bugungi anjumanda o'z ma'ruzamda mana shu mavzuga bag'ishlangan qator 10 dan ortiq o'z xaritalarimni olib keldim. Mana shu xaritalarda bevosita global iqlim o'zgarishlari, aholining kasallanish ko'rsatkichlari va o'lim ko'rsatkichlari o'z aksini topgan. Anjuman yakunida oliy ta'lim muassasalarida tabiiy fanlarni chuqur o'qitish orqali ekologik muammolar yechimida yoshlar ishtirokini kuchaytirish va tabiiy muhit himoyasiga qaratilgan qonunlar ijrosida jamoatchilik nazoratini kengaytirish lozimligi alohida ta'kidlandi.